Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Hamrakulov Murolim. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz do'stim, rolikimiz boshida sizlarga bir kerakli ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Agar siz YouTube olamidan pul topish niyatida bo'lsangiz yoki kanal ochib, kanalingizni rivojlantira olmayotgan bo'lsangiz, marhamat bizga murojaat qiling. Bepul xizmat ko'rsatamiz. Telegram, Kontakt, Odnoklassnik olamlaridan bizni topishingiz mumkin. Marhamat, tashrif buyuring. Bugungi video rolikimizga kelsak, talablaringizga binoan Sevara Nazarxonning avtobiografiyasini qilishga harakat qildik. Marhamat, tomosha qiling. Aytgancha do'stim, like bosishni unutmang. Sevara Nazarxon 1976-yilning 23-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Andijon viloyatining Asaka shahrida tavallud topgan o'zbek qo'shiqchisi, shoiri, aktrisa. Yo'nalishlariga kelsak, pop va estrada. Musiqa asboblarini yaxshi mukammal biladi. Masalan, pianino, dutor, tandur, elektro gitaralar. Shou-biznesdagi ilk faoliyatini taniqli prodyuser va musiqachi Mansur Toshmatov boshchiligidagi Sideris guruhida boshlagan. 4 qizdan iborat bo'lgan guruh tezda taniladi, ammo u yakkaxon qo'shiqchi sifatida ko'proq muvaffaqiyatlarga ega chiqadi. O'zbek estradasiga Sevara Nazarxon nomi 1999-yilda kirib keladi. Muhammad Yusuf she'riga bastalangan Yur muhabbat qo'shig'i Sevaraga omad olib keladi. Ijodiy tarixidan biz sizga bir necha ma'lumotlarni aytib o'tmoqchimiz. 2000-yildagi ilk ko'rgim kelar albomidan joy olgan qo'shiqlari hamon katta ahamiyatga ega bo'lib kelmoqda. 2001-yilning boshidagi Tushim va Unutkin qo'shiqlariga ishlangan kliplar o'zini zamonaviyligi bilan barcha kliplardan ajralib turgan. Birinchi hit bo'lgan qo'shiqlariga kelsak, Sitora guruhi bilan kuylangan Dugona qo'shig'i va Abdulaziz Karimov bilan kuylangan Yagona mozing qo'shiqlari. Sevara ozmuncha kinofilmlarda ham suratga tushgan. Masalan, 2000-yilda Tohir va Zuhra yangi talqinda, 2014-yilda ko'rgim keladi filmi. 2000-yilning sentyabr oyida 1-marta Nihol Davlat mukofot sovrindori bo'lishiga erishadi. 2001-yilning 31-avgust kuni Mustaqillik maydonida bo'lib o'tgan Istiqlolning 10 yillik tantanalariga Muhammad Yusuf qalamiga mansub Ulug'imsan vatanim qo'shig'ini ijro etadi va haqiqiy iste'dodini namoyish etadi. Oradan 1 yil o'tib, 2002-yilda Sevara O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoniga sazovor bo'ladi. Undan keyin ham ko'plab sovrindorlarga erishadi. Shular qatorida Sevara 2004-yilda BBC Radio 3 tomonidan taqdim etiladigan Osiyolik eng yaxshi qo'shiqchi unvoniga sazovor bo'ladi. Mana sizga yana bitta yangilik. Sevaraning Rossiya Federatsiyasida vokal ijrochiligi bo'yicha eng asosiy Golos, ya'ni ovoz loyihasida ishtirok etgani hamma o'zbeklar uchun kutilmagan hol bo'lsa kerak deb o'ylayman. Lekin ushbu loyihada barchani o'zini shirin ovozi bilan lol qoldiradi. Hozirgi kunda Sevara o'z oilasi bilan Angliyaning London shahrida istiqomat qilsa-da, London, Moskva, Toshkent yo'nalishida muntazam qatnab turar ekan. Bahor va kuz faslida asosan Toshkentda o'tkazar ekan. Farzandlariga kelsak, Denis ismlik o'g'il farzandi bor. Azizlar, shuning bilan rolikimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi roliklarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta obuna bo'ling va keyingi roliklarni tomosha qiling. Ha, yana bir sizga yangilik. Odnoklassniki.ru olamidan guruhni ochdik. Tashrif buyuring va o'sha yerda barcha yulduzlarning fotosuratlari va yozma ravishda biografiyasini o'qib chiqishingiz mumkin. Silkasini opisaniyada qoldiraman.